Assalomu alaykum. Men Mamat Jamshid Furqatovich, Aqva Medline klinikasida ko'z shifokori lavozimida ish faoliyatimni olib boraman. Bugungi kunda klinikamizda bir qancha kasalliklarni davolash bilan shug'ullanib kelmoqdamiz. Bularga birlamchi murojaat qilganda ambulator sharoitda davolanadigan miopiya, gipermetropiya, presbiopiya hamda ko'zda bo'ladigan o'tkir va surunkali yallig'lanish kasalliklari, quruq ko'z sindromi va shunga o'xshagan bir qancha ko'z kasalliklarini zamonaviy davolash usullarini yo'lga qo'yganmiz hamda ambulator jarrohlik usullari bilan katarakta, glaukoma, ya'ni ko'z ojizligiga olib kelishi mumkin bo'lgan kasalliklarni zamonaviy usullarda og'riqsiz davolash usullarini yo'lga qo'yganmiz. Ko'zingizda qandaydir muammolar sezsangiz, marhamat qilib klinikamizga tashrif buyuring, muammolaringizni birgalikda hal qilamiz.